avval xabar berganimizdek toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi xodimlari tomonidan fuqarolarning hisob raqamidan katta miqdordagi pullarni yechib olgan shaxslar qo'lga olinib jinoiy faoliyatlarga chek qo'yilib qonun ustuvorligi ta'minlanmoqda xususan toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasiga fuqaro murojaat qilib uning hisobida bo'lgan 460 million so'm pul noma'lum shaxslar tomonidan yechib olinganligini ma'lum qilib shaxslarni topib chora ko'rishni so'ragan mazkur murojaatga asosan toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi axborot texnologiyalar sohasidagi jinoyatlarga qarshi kurashish boshqarmasi tomonidan olib borilgan tezkor tadbirlar natijasida abdurahim va abdujabbor ismli shaxslar ashyoviy dalillar bilan qo'lga olingan toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tomonidan olib borilgan surishtiruvlar natijasida mazkur ikki shaxs boshqa fuqarolarning ham shaxsiy ma'lumotlarini qo'lga kiritib 832 million pullarni yechib olishgan shunday qilib ular jami 1 milliard 300 million so'mga yaqin pullarni fuqarolarning bank kartalaridan yechib olib talon taroj qilishgan toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tomonidan mazkur shaxslarning boshqa shu turdagi jinoyatlarga aloqadorligi tekshirilmoqda pulni bo'lishib oldik qarzlarim hammasini yopdim o'zim uyga ishlatdim bu narsalar olib anaqa qilib ahmoqgarchilikda qilgan ishimdan pushomone o'tirman ozgina sabr qilib turinglar u bu deb tushuntirib bolalarimni bag'rida o'tirardim mazkur holat yuzasidan o'zbekiston respublikasi jinoyat kodeksining bir yuz oltmish to'qqizinchi moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi tanlangan mazkur moddaga ko'ra sud hukmi bilan o'n besh yilgacha ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlanishi mumkin qilmish qidirmish deganlardek fuqarolarning pullarini talon taroj qilganlar endilikda panjara ortida o'tirishadi agar siz ham shu shaxslardan jabr ko'rgan bo'lsangiz toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi axborot texnologiyalar sohasidagi jinoyatlarga qarshi kurashish boshqarmasining yetmish bir kodi bilan ikki yuz olti qirq to'qqiz qirq to'rt raqamiga murojaat qiling tayyorlangan ya'ni sintetik narkotik vositalarni tarqatishadi bu turdagi giyohvandlik vositalari inson uchun juda xavfli hisoblanadi hozirgi kunda ko'p uchrayotgan giyohvand moddalarda bizda bu avvalo mefedron deymiz sintetik moddalardan PVP, alfa PVP tuz deymiz ko'plar shunaqa tuz ko'ris deydi iste'mol qilishyapti va geroin polisintetiklardan mana ayniqsa sintetik giyohvand moddalarni xavfligi shundaki xavfligi sintetik giyohvand modda iste'mol qilganda inson tez qaramlikka kiradi ruhiy qaramligi juda kuchli o'sha kokainni deymizmi mefidronni deymizmi yoki har xil tuz degan mana hozir o'sha boya aytgan insonni miyasi bir necha qatlamdan iborat mana shu hozirgi mana shu psixostimulyatorlar mefedronlarni iste'mol qilganda insonda miyada shunaqa joyi borki xohishlarni paydo qiladi то есть рефлекторны ishlaydi ongsiz ishlaydi o'shani iste'mol qilganda insonni ongi javobgarsiz bo'lib qoladida kа haqiqatdan qochib ketgandey bo'ladi и инстинtiвный ichidagi xohishlari amalga oshishni boshlaydi bugun sizlarga zakladchiklar ularning nopok ishlari shuningdek sintetik giyohvandlik vositalarining zararlari haqida gapirdik xulosa o'zingizdan ijtimoiy tarmoqlarda bir guruh yoshlar poytaxt hududida avtomashinada harakat davomida yurish turish qoidalarini mensimasdan harakatlangani aks etgan video tarqaldi toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tomonidan mazkur holatga aniqlik kiritildi joriy yilning 16-yanvar yanvarga o'tar kechasi taxminan soat 03:30 larda o'ttizlarda olmazor tumani yangi olmazor ko'chasida 2005 yilda tug'ilgan mashina boshqarish uchun haydovchilik guvohnomasi bo'lmagan sirojiddin tanishlari 2006 yilda tug'ilgan Ali va laylo ikki ming yilda tug'ilgan ahmadxon bilan monza rusumli avtoulovni bir necha soatga ijaraga oladilar hech qanday hujjatlarsiz shaxsga avtomashinani qo'sh qo'llab berib yuborgan ijarachi holatni mana bunday bayon etdi biz har doim mashina chiqarayotganda shartnoma asosida chiqaramiz договор putyovka, правasga qaraymiz что staj yetishi kerak unin uchun berib yuborishgan man undan xabarim bo'lmagan и bugun mana mana shu hodisa sodir bo'ldi aka haydovchilik guvohnomasisiz kamiga avtomashinaning davlat raqamini yechib olgan sirojiddin harakat davomida avtomashinadan tanasini chiqarib olgan yo'lovchining hayotini ham xavf ostiga qo'ydi qonun hamma uchun barobar bunaqa yurishni tavsiya qilmayman qilgan ishimdan pushaymonman videoni ijtimoiy tarmoqqa ulashgan laylo jonli efirni kuzatib turgan obunachilarning qistovi bilan tanasini avtomashinadan chiqarganini aytib o'tdi keyin aylanib yurguvdik shu ikkiyu uch bo'ldi maktabgacha borishimiz kerak edi oltigacha yuruvdik o'zi keyin tiktokda prяmой qilib qoldim gaplashib o'tiruvdik odam ko'payib ketdi keyin har xil so'kinishlar <laughs> bo'ldi negativlar bo'ldi o'sha yerda to'xtadik keyin nomer yechib oldik qarz ikki qo'ldan chiqadi deyishadi bu bolalarning ota onalari o'z farzandlariga bee'tibor bo'lishmaganida bu holat sodir bo'lmagan bo'larmidi axir bu beboshlikning oxiri ayanchli yakun topishi ham mumkin ediku xabarim bo'lardi ko'p biz uxlashimizni poylab turib chiqib ketyotandi ko'chaga yaxshi ham yomon ham gapirib ko'rdik endi bilmayman quloq solmayapti bu vaqtida nazorat qilish kerak man juda ham erkalatib yuboribman aytganini aytgan hamma narsasini nima desao berib mazkur holat yuzasidan voyaga yetmaganlarning ota onasiga o'zbekiston respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning qirq yettinchi moddasi bolalarni tarbiyalash va ularga ta'lim berish borasida majburiyatlarni bajarmaslikka asosan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi avtomashina boshqaruvida bo'lgan ikki ming beshinchi yilda tug'ilgan sirojiddinning hatti harakatlariga qonuniy baho berildi unga nisbatan yo'l patrul xizmati inspektorlari tomonidan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 125 moddasi davlat raqam belgisi o'zboshimchalik bilan yechib olingan transport vositalarini boshqarish va 135 moddasi yo'l harakati qoidalarida nazarda tutilgan hujjatlari bo'lmagan shaxslarning transport vositalarini boshqarish bilan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi transport vositasi jarima maydoniga qo'yildi shuningdek sirojiddin jamiyatda yurish turish qoidalarini mensimasdan mayda bezorlik sodir etganligi va ichki ishlar organlari xodimlarining qonuniy talabiga bo'ysunmaganligi sababli unga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning bir yuz sakson uch va bir yuz to'qson <imitation> to'rtinchi moddalari bilan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib hujjatlar sudga taqdim etildi qaror qiladi o'zbekiston respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeks bir yuz sakson uchinchi moddasi va bir yuz to'qson to'rtinchi moddasi birinchi qismida nazarda tutilgan huquqbuzarlikni sodir qilgan deb topilsin o'zbekiston respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risida kodeks bir yuz sakson uchinchi moddasi bilan o'n sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlansin o'zbekiston respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risida kodeksning bir yuz to'qson to'rtinchi moddasi birinchi qismi bilan bazaviy hisoblash miqdorining besh baravari ya'ni bir million yetti yuz ming so'm jarima jazosi tayinlansin hurmatli ota onalar farzandlaringiz qayerda yurganligi va nimalar bilan band ekanligidan doimo xabardor bo'ling unutmang ularning tarbiyasi va xulq atvori uchun mas'ulsiz